Sarguzasht allaqachon tugadimi? Hatto sarguzasht boshlangani ham yo'q. Unda jim bo'lib o'zingga boshqa yashirin joyni top. Gap bunday emas, shunchaki biz keyinni kun bo'yi ko'rmadik. Va aytgancha, seni Gangle izlayotgandi. Salom Zubo. To'xtanglar, bu nima? Salom mening jajajalarim, chipchiplarim, jimirjimlarim. Bugun men do'konga o'zimning mashhur sigaretli va sutli kaserolim uchun masalliqlar olishga ketdim. Qaytganimcha jim bo'lib, odobli bo'lib o'tirishlaringni umid qilaman. Hammasi ham me'yorda-da. Xo'sh, bugun unda qanday sarguzasht bo'ladi? Men sizlar uchun hech qanday sarguzasht tanlamadim. Shuning uchun ko'nglingiz tusagan qiling. Ajoyib, har doim shunday bo'lsa. Mana shu yerda endi buni o'rniga nima bilan shug'ullanamiz deyishlaring kerak. Yo'q. Va buni o'rniga nima bilan shug'ullanamiz? Yo'q, kechir. Bu yaxshi savol bo'ldi, Gangle. Men bu savolning javobini Xitoy xonasi bilan maslahatlashgandan keyin aytaman. Baribir ham nimanidir tayyorlab qo'ygan. Xo'p, mayli. Nega aynan xitoycha? Buning nimadir ma'nosi bormi? Bu eshik ortida nima borki, haqiqiy sirdir. Menimcha u yerda xitoy tilini biladigan kimdir bor va menga maslahat beradi. Nimaga ekanligini so'rasam bo'ladimi? Jim, sen shunchaki hazilni cho'zib yuboryapsan. Xo'sh, shu yerda nima yozilgan ekan? Bilmasam, xitoycha gapirmayman-ku. Kulib ichang yorlay deyapti. Bilmasam, bir kim raqamli ko'lga borarsizlar. Axir bu joylar butun vaqt shu yerda bo'lgan-ku. Bilmadim, nimaga u yerga bormaysizlar? Sizlar plyajda zo'r bazm uyushtirsangiz bo'ladi. Yaxshi bolakay. Qiziq eshitilyapti. Bundan tashqari, u yerda sizlar hali gaplashib ko'rmagan qiziq NPC'lar ham bor. Menimcha ularning aql joyida emas. Hech shubhasiz, aynan shunday. Borib mazza qilinglar do'stlar. Wow, qanday ajoyib kun. Wow! Xo'p, unda keyingi sehrli kiyinish xonasini birinchi bo'lib kim sinib ko'rmoqchi? Kelinglar, men urinib ko'raman. Voy, ko'rinishing 3 bahoga tortadi. Qovurilib tashlashim kerak bo'lsa, ayt. Meni qovurish shart emas. Kech bo'ldi. Men allaqachon seni mensimaslikka qaror qildim. Quyoshga e'tibor berma. Tabiatdan shunday. Shoshma, Gangle. Ko'zim! Men olib chiqaman. Salomlar bo'lsin. Agar cho'kib ketgan xazinani topmoqchi bo'lsa, yaxshiroq harakat qilishingga to'g'ri keladi. Xullas, men bu yerda o'z og'anim bilan gaplashayotgandim. Ha, sen bizning cho'kib ketgan xazinamizni hech qachon topolmaysan. Aniq topolmaysan. Menga o'zi nimaga cho'kib ketgan xazinalaring kerak? Bu yerda hatto pul sarflashga ham joy yo'q. Men xudo shu yolg'on gapirgan baliqman. Og'ayni, hammasini rasvo qilding. Ana o'zlaring xazinalaring emasmi? Og'ayni! Yo'q, ular hamma narsamizni o'g'irlab ketishibdi, og'ayni. Hammasi ketdi. Hammasi rasvo bo'ldi. Voy, men aqlimni yo'qotib qo'yaman. O'zi u pullarni jamg'arma kassasida saqlash kerak edi. Topdingmi? Yo'q, kimdir meni oldin tunab ketibdi. Nima? Voy, aytgancha ko'z. Endi bu nima uchun? O'ylab ko'ray-chi. Bir kuni meni bug'li valit bosib ketganing uchun, Gangle'ni piranyalar to'la hovuzga itarganing uchun, meni yoqib yuborganing uchun, menga bomba tashlaganing uchun va yana vulqonga tashlaganing uchun davom ettiray. Hozir tanangning qismlarini tanlab olishing sabab azob chekayotgan bo'lishing kerak emasmi? Sen esa hozir hammaga tashvish tug'dirayotgan bo'lishing kerak emasmidi? O'ylashimcha, o'zgara olish unchalik ham yomon emas ekan. Biror narsaga bog'lanib qolish kerak emas. Tabriklayman. Agar menda hali ham muammolar qolgan bo'lsa, unda men ular haqida ishonadigan odamlar bilan gaplashaman. Unda muammolarim yo'qligidan xursandman. Endi qayerga otlanding? Sizlarda uzoqroqqa ahmoqlar, quloqlarim so'lib ketyapti.
Salomlar bo'lsin. Xuddi NPC krevetkaday men. Osh bo'lsin. Undan ko'ra boshlaringga taqillatinglar uxlayapman. Vaqting bormi?